Azizlar, шикарный narsa chiqdi Faberlikda. Oldin oshxona uchun sovun alohida bo'lar edi, qo'llar uchun sovun alohida bo'lardi. Mana bunisi два в одно. Oshxonadagi hidli narsalarni, baliq, tuxum, чеснок hidi ketishi juda qiyin bo'lgan narsalar uchun mana shunaqa специальный sovun. Buni o'zingiz ham qo'lingizda ishlatasiz, idishlarni yuvishga ham ishlatasiz. Так, досточка laringizni, idish tovog'ingizni, lattalaringizni yuvganingizda lattalaringizda hech qanaqa hid qolmaydi, hidlanmaydi. Qo'llarda ham zo'r ухаживать qiladi и парфюмированный. Mana bu черешня, вишня ga biz o'ldik, спелая вишня, shunaqangi hidni привлекательный, odam ichib qo'ygisi keladi. Kokos, orxideya, men o'ta shirin ko'tarolmaymanmi deb o'ylasam, nihoyatda приятный, нежный aromat bo'ldi. Bu 500 gramm, oshxonada ham, qo'lga ham ishlataveramiz, mazza qilib, ароматический. Xohlaganlar.